Ulug'bek Xolmedov, Talantino sahnamiz. Marhamat. Assalomu alaykum yana bir marta. Kuz juda ham chiroyli fasl. Kuzda men tug'ilganman. Kelasi oyiga 30 yoshga to'lar ekanman. 30 yosh shunaqangi yoshki, 30 yosh shunaqangi yoshki uylansang ham bo'ladi, uylanmasang ham bo'ladi. 30 yosh shunaqangi yoshki oldin qizlarga yoqishga harakat qilarding, hozir qudalarga yoqishga harakat qilasan. 30 yosh shunaqangi yoshki oldin romantik eding, hozir revmatizmsan. 30 yosh shunaqangi yoshki oldin pul topish muammo edi, hozir ham shu muammo. 30 yosh shunaqangi yoshki aniq bilasan, qorin bu noto'g'ri ovqatlanishdan chiqadi. O'ttiz yosh shunaqangi yoshki otang qani sigaretadan oldisa indamasdan berasan. 30 yosh shunaqangi yoshki yana 30 yildan keyin pensiyaga chiqasan, o'lib qolasan. 30 yosh shunaqangi yoshki mana bunaqangi navqiron yosh. Endi sizlarga ham shunaqa tuyuladimi? O'zingizlarni teng quringlar, sizlardan qaridek ko'rinadimi? Bilmayman, nimagadir menda shunaqa. Ayniqsa bu narsa ayollarda bilinadi. Ayollardan yoshini so'rasangiz xafa bo'ladi. Lekin tug'ilgan kunini esdan chiqarsangiz janjal qiladi. Yaqinda Belgiya degan davlatga bordim. Belgiya degan davlatga bordim. Juda ham chiroyli shahar, chiroyli yurt va umuman boshqacha qonun qoidalar. Belgiya degan davlatda shunaqangi bir ajoyib qonun bor ekanki, ayol kishini bilmasdan oyog'ini bosib olsangiz, uni o'pib uzr so'rash qonun ekan. Vay. Rasa bosardim. Ana. Agar shu qonun bizda bo'lib qolsa, hey, hamma bozorda probka o'tib ketardi. Probka o'tib ketardi. Va qizlar yugur yurdi. Orqasidan bo'ldi. Va kampirlar qanaqa tezlikda bo'lsa o'sha tezlikda qochadi. Cholni orqasidan amallab hasablab yiqitib, agarda eri bor ayolni oyog'ini bosib olsangiz, uzr so'rasangiz ham so'ramasangiz ham kalta yeysiz. Shunisiga ehtiyot bo'lish kerak. Bir yigit ham qiz bolani oyog'ini bosib olsa, qiz umid bilan qarab turganmish. Uzr so'rarmikin, so'ramasmikin, desa bola telefonda gaplashgan, bilmaydi, nima gap, nima so'z. Uchtasi bosdi, hech qaysi biri uzr so'ramadi. Hech bo'lmasa shunisida insofi bordir, desa bola telefonda gaplashib ovora. Bizada qonun bizilsa nima bo'ladi? Jazo, jazo. Darhol dan xodimlar yetib kelib, "Uka, sinimiz oyog'ini bosdi." "Ey, bosmadim aka, bosdingiz. Aka, bosmadim. Bosdingiz, fotoradarga tushdingiz deb tursa." Kameraga tushgan. Ha, oyog'iga ham kamera bo'lsa. Menda bugungi shu, hammaga e'tibor uchun rahmat.